Ketdik. Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Men Turonbank ATB Sirdaryo tomonidan biriktirilgan, shu mahallaga biriktirilgan mahalla bankiriman. Mahalla bankirlarining asosiy ish vazifalari mahallada tadbirkorlik istagida bo'lgan fuqarolarga loyihalarni amalga oshirishda yordam berish, ya'ni kredit so'rab kelgan fuqarolarni o'rganib chiqib, haqiqatdan ham yaxshi loyiha bo'lsa, uni moliyalashtirish. Hozirgi kunda bankimizda ikki turdagi, uch turdagi kredit produktlarimiz mavjud. Ya'ni biznesga birinchi qadam kredit produktimiz o'zini o'zi band qilgan jismoniy shaxslarga 3 yil muddatga 25 yil foiz stavkasi bilan 25 million so'mgacha ajratiladi. Ikkinchisi mahalla loyihasi degan kredit produktimiz. U ham xuddi shunday o'zini o'zi band qilgan jismoniy shaxslarga 4 yil muddatga 25% bilan 50 million so'mgacha ajratiladi. Yaqinda yangi kredit produktimiz ochildi. U ham xuddi shunday 50 million so'mgacha 25% stavkasi bilan 4 yil 48 oy muddatga, faqat uni 3 oy imtiyozli davri mavjud. Undan tashqari o'tgan yili ajratilgan kreditlarimizda yaxshi loyihalarimizdan bu yilga qo'llab-quvvatlash vazifalarimiz bor. Ya'ni o'tgan yili bizdan kredit olib, loyiha yaratib, bu yilga uni kengaytirish, ya'ni fuqaroga MCJ oshtirish, katta sifatli ro'yxatdan o'tib, doimiy ish o'rni yaratib, yanada ham loyihasini kengaytirib, moliyalashtirish vazifasi qo'yilgan.